Hiç bulmasa, bizi bakmasa sen özünü özü eple. Bunlardan kayırınken bolam. E sen umumi aralaşma. Tarafını aldın ya aldın bana, bana şimdi oğlanı başımızı çıkarıp aldın. Alo, Yülü yaşı mısınız? Keçe hafı bulma yeti olduğuyla mı? Neki hafı bulamaz, hafıması zor buldu. Bugün de bakılamız. Hazır şunu meselesini nadir bile halkıyla yetkendik. Keçe kegen cahıda devam etmemiz mi? Yaşı, onda Zari bile keçe kafe yonda keçki payı tükütemiz. Esi aralaşma, bu keçe fok işleti organ pullarını. Ha işlettim. Ne makalışım gerek? Siz beni pul veri yapsın, ben onu alıp işlettim. Uğurlu kılışım gerek miydi? Kanalımızga obuna bulin ve maroqli dam olin. Ha, o nasıl? Ne geldiniz mi? Yaxşı dam aldınız mı? Rahmat. Yaxşı mısın? Rahmat. Bu... Oğlun görünmeydi. Ha, bu ertelapta türüp, üçleri yordam versene mi oladı? Oğlunu ertelap türüp, işlaşına soruyordu. Agar kecha o'g'lingiz mast yarim kechasi keldi desam nima bo'ladi? Yana uyda janjal ko'payadi. Bu bola kimga o'xshadi? Maktabni bitirib biron bir o'qishga ham kirmadi. Bekor yurib yomonlarga qo'shilib qoldi. Uyg'ot o'lingni. Dadasi, ertalabda hali yosh, ozroq dam olsin, kallay saharda nima qiladi turib? Ey inson, kallay saharlik qoptimi? Sohatam alla mahal bo'li yaptı. Bor, bolayni uyg'ot. Xo'p. O'g'lim. O'rib o'tirish. Dasturxon ustidagi yuz qo'lini yuvib keladi odam. Tör bar yuvunup ki. Bu senen bir ballarga okşap karar işini başını tütesen mi? Ya keyif safaklı bir orasan mı? Yine başlandı her tarafta. Ha ertalabda gapiraman da. Ha kechqurun dumini tutkazmayapsan-u? Qachon gapiray bo'lmasan? Qo'y dadas asabingizni buzmang ertalabda. E sen umumi aralashma. Tarafini olding, olding mana, mana shu bolani boshimizga chiqarib olding. Hali yosh, esi ham kirib qolar. Men qara. Hozir men senga pul beraman. Gaz bilan svetga to'lab qo'ygin. SMS kelgan. Agar bugun to'lamasa o'chib qoladi. Shuninga tinchligini bilasiz. Mayli. Men kiyinib ishga ketaman. Ha, ketdingiz dadasi. Yaxshi boring. Xo'p. O'g'lim, menga qaragin. Sen dadangni xafa bo'lmagin. Dadang to'g'ri tushungin otangni. Senga yomon bo'lsin demaydi. Misol mana kechga kechpayt qayta yuruvding. Hal dadenge aytganim yok. Agar bilsa seni qattiq urishadi. Oya ertamanda sizdan boshlamang, o'rtoqlarim bilan edi. Qaketyapsan, bir pela choy ichib ket. Ha oshna, shashtim past.
suvga tushgan mishida shunchayib qolsa. Ha, o'rtoq, kecha o'tirishdi, kayf hali ham darg'agan yo'q. Uning ustiga ertamanda dadam nasihat qilib chiqib ketdi men. Siqilma o'rtoq, bizda ham shu ahvol. Bugun nima qilamiz? Kecha qizlar telefon qilaymi, oshna? Yo'q, oshna, bugun telefon qilmay qo'ya qol. Ular bilan o'tiradigan bo'lsak, pulni qayerdan topamiz? Menda bor, senda-chi? Ha, menda yo'q-da. Ha, aytgancha dadam gaz bilan Svetga to'lagan deb ozgincha pul bergandi, shu bor. Bo'pti, sen uni o'ylama, oldin qizlarga telefon qilaychi. Alo? Yuli, yaxshimisiz? Kecha xafa bo'lmay yetib oldinglarmi? Nega xafa bo'lamiz? Hammasi zo'r bo'ldi. Bugun nima qilamiz? Hozir shuni masalasini Nodir bilan hal qilayotgandik. Kecha kelgan joyda davom etamizmi? Yaxshi. Unda Zari bilan kecha kafe yonida kechki payt kutamiz. Xo'p, mayli, kutamiz. Ketdi, hal oshna bo'ldi bu. Bekor bugunga va'da berding-da, oshna. Ularga pulni qaydan olamiz? Qanday va'da bermay bo'ladi? Shunday shirin qizlarga birontasidan topamiz. Kimdan ham qarz so'raymiz? O, biz tengilar yo o'qishda, yo bizga o'xshab bekorchida. Haligi mashina ustasi bor-u, seni tanishing. Ismi Haydarmidi? Yur, o'shundan so'raymiz. Yo, oshna, qanaqa akam u? Bir marta mashinasini tuzatishgacha yordam bergandim, xolos. O'sha kuni seni rosa hurmat qilib jo'natuvdi-yu. Yo, oshna, undan so'ramaymiz. Yaxshisi, dadam bergan pulni seniga qo'shib ishlataveramiz. Mayli, kelishdi, yur undan orta. O'g'lim, otingga ham sal rahming kelsin, kapketa bola bo'lib qolding. Yuraklari kasal bo'lsa, kechqurun kelguningcha biz uxlamay o'tiramiz seni kutib. Kechalari yurishlaringni yig'ishtirgan endi. Sal insobga kelgin bolam. Nodirbek. Keldizmi dadasi? Menga qara bola. Hali kuni bergan pulimni Svetga to'laganmiding? Svet o'chib qoldi. Aha, to'lagandim, to'lagandim. Kecha kech payt ham gazimiz ham o'chib qoldi. Men o'ylabman, hammani gazlari o'chganmikin deb e'tibor qilmabman. Aniq to'laganmiding? To'g'risini aytsam, o'sha kuni pullarni yo'qotib qo'ygandim. Nima? Voy o'lmasa. Nima deyapti bu? Hey, kap-katta bola qanaqa qilib pulni yo'qotasan? Ahmoq! Sen kayf safoga ishlatib o'rgansan pullarni. Pulni yo'qotib qo'ydim, deyapti-yu dadasi. Sen aralashma. Bu kayf safoga ishlatib o'rgan pullarni. Ha, ishlatdim. Nima qilishim kerak? Siz menga pul beryapsizmi, men uni olib ishlat deb o'g'irlik qilishim kerakmidi? Ey bola. Sen teng qurbonlar. Ota-onasini boqishyapti ishlab. Hech bo'lmasa bizi boqmasa sen o'zingni o'zing epla. Ulardan qayering kam bolam? Hamma narsam kam. Oshnamning dadasi unga mashina olib berdi. Sizlar bo'lsa ozgina pulga meni urishasizlar. Og'zingga qarab gapir, Nodir. Siz aralashmang, oyi. Rostda nima qilib berdinglar menga? Nima deyapsan? Dadasi? Dadasi? Yo'qol. Qol hayvon, ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Tez yordam chaqir. Uyda yashadim nima, ko'chada yashadim nima? Qayoqqa ketasan, bolam? Nodirbek aka, senmisan? Va alaykum assalom. Qayerga ketyapsan? Qani chiq mashinaga olib borib qo'yaman. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Tinchlikmi aka? Shashting past. Nima bo'ldi? Ha, tinchlik aka, o'zim shu zerikib aylanib yuribman aka. Yo'q aka. Ko'zlaring aytib turibdi. Nimadir bo'lgan. Yoki menga aytishni xohlamayapsanmi? Uydan chiqib ketdim aka. Nima? Uydan chiqib ketdim deysanmi?
Nima bo'lgandi o'zi? Qani tushuntirchi. Abdulla aka. Yaxshi ish bo'lmadi aka. Xo'sh, endi nima qilmoqchisan? Bilmadim aka, nima qilishdi. Siqilma aka. Sen bilan birinchi ko'rishganimizda menga katta yordam bergansan. O'shanda mashina tuzatishga iqtidoring borligini bilganman. Bunda qilamiz. Hozir sen men bilan ustaxonaga birga borasan. O'sha yerda ishlaysan, o'sha yerda yashaysan. Nima deding? Mayli aka, bo'laveradi. Qani, ketdik bo'lmasa. Ketdik aka. Dereki taşlar bir qorakol bo'ldi-ku. Opa kalotga beramiz. Hop. Qorakol. Mana. Yaxshilab o'rnatib beringlar. Ha? Kayfiyatın yok. Tinchli mi? Bolam sog'indim. Bolamı ko'rmaganimga ancha bo'ldi dadasi. Sizam bunda otaga o'xshab o'ylaysizmi yo'qmi? Bechora bolam bechora qayerlarda yuribdi ekan? Nimalar qilyapti ekan? Axir sog'inib ketdim bolamı. Qo'ya ber. Yurgandir-da yallo qilib. Burniga suv kirsa o'zi qaytib keladi. Bolam ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Axir yolg'iz farzandingizga uni kechiring dadasi. Kechiring degan. Lekin men uni borib olib kelmayman. Mayli. Ko'chada yurib yashashni o'rgansin. Bizni yoshligimizda 2 yilga armiyaga olib ketishardi. O'sha yerda mustaqil erkak bo'lib yashashni o'rganardik.
Ye, Nodir be. Ya, o'rta. Oshqan, bo'lmasan Ko'rinmaketni desam, shu yerda ishlayapsanmi? Ha, sen ishlab turibman oshxona shetda. Yaxshi, seni topganim yaxshi bo'ldi. Zari Gulidan so'rabdi, ko'rinmaketni. Bugun kechga ikkovimiz nomimizdan va'da berib qo'ydim, do'stim. Shohob, bekor qilsan, o'rta. Bu yerdan chiqib keta olmayman-da. Unaqa dema, men qizlarni oldi nima degan odam bo'laman? O'rta, baribir bu yerdan chiqib keta olmayman. Yaxshi, bo'lmasa menga ozroq qarz berib tur puldan. Do'stim, bu yerda hali shogirdman-da. Hali oylik chiqarishgan yo'q. Pulim ham yo'q uning ustiga. Sen juda aynibsan. Seni do'stim degani ham ijolat bo'lyapti. Nodirbek, siz hamzasini topdingmi? Ha, qarayapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, uka, yaxshimisiz? Rahmat, aka. Nima xizmat? Usta, bu yoq meni qadrdonim bo'ladi. Oldimga kelgan ekan. Ha, yaxshi. Ha, har qancha gap bo'lsa, ishdan kelgan gaplashasizlar. Men bor uzr, ishimiz ko'p edi, uka. Qani, Nodirbek, tezroq bo'l. Mashina egasi kutib qoldi. Xo'p, xo'p. O'rta, to'g'ri tushunasan. Bu yerda ham ishlab, ham yashayapman. Endi bu yerdan chiqib ketsam, usta meni haydab yuboradi. Keyin qayerga boraman, o'rta? Yaxshi. Ha, ha, mana topdim. Hali tezroq bo'l. Xo'p. O'rnatib beringlar, bo'l. Aka, bir daqiqa. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Rahmat, Allohga shukr. Anchadan beri bilaman aka. Shu yerga kelib meni ustaxonamni kuzatib ketasiz. Tinchlikmi? Hay, yo'q, nimalar deyapsiz aka? Men shunchaki shu yerda ozgina nafasimni rostlayman. Shoshmang aka. Adashmasam meni ustaxonamda ishlaydigan Nodirbekni qarindoshi bo'lsangiz kerak. Chunki Nodirbek menga ishga kirgandan beri shu yerga tez-tez keladigan bo'ldingiz. U uydan chiqib ketganini aytgandi. Kelib, kuzatib, qarab turganingizdan sezdim aka. Men Nodirbekning dadasi bo'laman. Shunaqa deng. O'g'lim yoshlik qilib uydan chiqib ketib qoldi. Yomon yo'lga kirib ketmasin deb har kuni orqasidan kuzatadi. Sizga rahmat. Uni yoningizga oldingiz, hunar o'rgatdingiz. Ha, endi Alloh rozi bo'lsin. Bola chaqingiz rohatini ko'ring. Rahmat aka, qo'ldan kelgancha. Sizdan bir iltimos. Hozirga kelgan do'stini Nodirbek yaqinlashtirmay, aka, iltimos sizdan. Mayli aka. Bu bola Nodirbekni yomon yo'llarga yetalab ketyapti. Xo'p aka, kelgan meni bu yerga kelganimni Nodirbek umuman bilmasin. Mayli aka. Mayli aka. Shoshmang, nima bu aka? Uka. Mana shu. Yo'q, yo'q, aka. Mana shuni oling. O'g'limga akalik qilganingiz uchun oling. Yo'q, aka. O'g'lingiz ishlayapti. Yaqinda maosh ham chiqarib beraman. Mayli. Agar oylik chiqarsangiz, oylikni qo'shib berarsiz, oling. Xo'p. Faqat bu pulni men berganimni Nodirbek bilmasin. Mayli aka. Rahmat sizga. Mayli. Xo'p. Dadasi.
Bugün balamız tug'ilgan kuni. Yeganimda, ichganimda halovatim yo'q dadasi. Bolamni topib bering. Qayerdan bo'lsa ham topib bering. Men endi boshqa chida olmayman. Yaxshi. Bo'lmasa meni eshit. Markazdagi supermarketning orqa tomonida mashina tuzatadigan ustaxona bor. O'sha yerga bor. O'g'limiz o'sha yerda ishlayapti. Manzilni men berganimni aytma. Siz qayerdan bilasiz dadas? Haligi shunchaki yo'l-yo'lakay o'tib ketayotib ko'rgandim. Nodirbek aka, nima kayfiyating yo'q? Yaxshi ekan. Shunday kunda tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, aka. Rahmat. Tabriklayman. Umring uzoq bo'lsin. Rahmat, aka. Siz qaydamisiz, aka? Nega onang bilan ketmading? Keta olmayman, aka. Onang meni ham oldimga kelib ketgandi. Nodirbek seni oilaviy ishlaringa aralashishga haqqim yo'q uka. Lekin senga bir gapni aytmasam bo'lmaydi. Yaxshilab eshit. Men otamdan juda erta ajraganman. Otam vafot etganlar. Dadam rahmatlik. Tunu kun qurilishda ishlardilar. Kranda iş qilardilar. Kunlarning birida texnik nosozlik tufaylimi bilmadim. Kran ag'darilib otam o'sha yerda vafot etganlar. Oilada ona opam va men qolganmiz. Hali oyoqqa turmagan paytlarim edi uka. Otam rahmatlik bizlarni boqaman deb opamga sep qilaman deb olamdan erta o'tib ketdilar. Afsus. Qani endi otam tirik bo'lganlarida men ham og'aynilarim kabi hojilarga oborib xizmatlarini qilib duolarini olsam deyman. Men kech qoldim uka. Eshityapsan, kech qoldim. Lekin sen kech qolma, Nodirbek. Senda hali vaqt bor uka. Mayli. Senga yana bir gap aytaman. O'zi aytmasligim kerak edi-yu, aytmasam bo'lmaydi.
Otayın her günü gelip yolunu ubetide senge tikilip getirdiler. Bu gaplarını menge aitmeyin deyip iltimas kılgeni üçün senge aitme gendim. Kulasana uzun çıkar. Büyük ayında senge bağlı. Nodir Bek. Senge atab bir katta tort zakaz kılgenman. Eğer istesen işten son bir gülü alamızda sizlerini kebirge boramız. Mayli aka. Yaxshi. Qani bor, ishingni qil. Xo'p, aka, rahmat. Keldik manası. Şunca narsanı bilirken nega menga aytmadingiz? Shunchaligam bag'ri tosh ota bo'ladimi? Bag'ri tosh degan. Sen meni bolamni qancha yaxshi ko'rishimni bilmaysan. Axir u meni jonimku. U ketgandan beri unga sezdirmay har kuni borib uni kuzatdim. Sen meni mahallada işte deb o'ylading. İşxonadan tushlikka chiqishim bilan u ishlayotgan ustaxonaga oshiqaman. Uzoqdan turib uni qilayotgan ishlarini atrofdagi odamlarni kuzataman. Uni yomon yo'lga kirib ketishiga qarab tura olmayman. U meni yakka yolg'iz farzandi. Xullas, shunaqa gaplar. O'g'lim hunar o'rganib ishlayotganiga rosa ham xursand bo'ldim. Ustasi ham juda ham yaxshi odam. Unga to'g'ri tarbiya berdi.
Kimdir eşiğini taklit yaptı. Hazır karayacı. Selamun aleyküm ayı. Aleyküm selam bola. Bola canım. Geldi mi bola? Selamun aleyküm dede. Beni geçireyim. Bola.